Bugun mana shu kiyimlarni kiymoqchiman. Shunaqa video snimat qilishga qaror qildim. Qizlar, kiyimlaringiz kattadan ovozsiz deb. Men просто подбирать qilaman, o'zimga yoqqan kiyimni olaman deb sotib. Keyin uyg'unlashtirishni boshlayman. Farqi yo'q, qanaqa rang bo'lishidan qat'i nazar. Hozir bir xil rang, men bu bosh oyoq bir xil yoki sumka bilan ro'mol bir xil, unaqa moda emas. Shunaqa kiysa ham bo'ladi-yu, lekin hozir men shunaqa ko'p har xil ranglilarda moda bo'lgan. Ba'zilarda bir xillik ham juda ham chiroyli ko'rinadi. Agar u juda ham pastelli ton bo'lsa, juda ham bu har xil lishni narsalari bo'lmasa, shunaqa narsalar juda ham moda hozir. Men shunaqa kiyimlarni bugun uyg'unlashtirmoqchiman. Mana meni sharfim, koftichkam va shimim, hamnaqa yubka sifat. Bu mana shunaqa yubka sifat shim. Buni ko'k rangi ham bor, mana bunaqa rangligi ham bor. Farqi yo'q. Shu bilan kiysa ham bo'ladi bu ko'p bu ro'molni. Lekin men mana shu shim bilan kiymoqchiman. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Mana bu kabukcha bilan. Unaqa qalin emas bu kabukcha. Buni New Yorkdan olgan edim. 80 dollarmi shunaqa edi. Bu shim esa 10 dollarga olganman. Buni ham 10 dollarga olganman. Bu sharf esa 6 dollar. Qizlar, mana zakazim keldi Sephamerdan. Hozir ochib ko'rsataman men sizlarga. Mana Sephamerdan keldi. Mana qizlar, hozir ochamiz. Hop, nimalar keldi? Bir boshdan ko'ramiz. Shapochka kelibdi. Mana shapochkamni oqi. Faqat buni nimasi yo'q. Silikoni yo'q. Mana shunaqa shapochka. Mana ichi HB. Juda ham materiali yaxshi. Buni olib qo'yamiz. Bu ham o'shanaqa shapochka. Faqat boshqacha rangi. Seri rangi. Mana. Diqqat ochdim debdi. 6 yillik nima bu? Turkcha yozilgan. Ha, agar atkaz qilmoqchi bo'lsa kerak. Endi men bularni tushunmayman. Qanaqa bo'lishini. Billurli hijob ro'mol etuvdim qalin qishga kiyishga. Mana juda ham chiroyli. Sizga ham yoqadi degan umiddaman. Fioletovi rangli. Seri ranglisidan oldim. Bu boshqacha Erbil deb yozilgan, Erbil Fashion degan. Juda ham yuqa, yengil. Endi buni bilmayman, nech pulga olganman. Bu zakazim общий 100 dollar. Mana shu zakazim. Mana bunisi bordovisi, o'sha seri bordovisi. Bordovisi ma, o'zi fioletovisi. Xil fioletovi oldim, bitta qalin yubkasidan oldim va ikkita mana yana bitta shapka kelibdi. Bunisi mana bunaqa rang, qanaqa rang desam bo'ladi, грязный, розовыймi, серыймi, qanaqadir rang aytib berolmayman buni. Xullas, keyin mana bunaqa qo'yniy kelibdi. Mana chiroyli qo'yniy. Hozir sizlarga ko'rsataman.
ko'ylak kelibdi. Bo'yinni ochamiz. Aytgancha juda ham qachiq va sizdir. Kirishlari ham zo'r. Kimdir menga sifamerbe narsalar yaxshi kelmaydi deb yozgan edi. Juda ham zo'r keldi. Mana bu ko'ylak. Menga yoqadi shunaqa sikladno kiyimlar, bilmadim, velurli bu. Ko'yni bu ham. Mana ko'rinishi. Juda ham xursand bo'lib ketyapman. Xulosa chiroyli ekan. Endi kiyib ko'rsam. Как раз келді, хама жойы. Хама жойы жүтті, үнге оқты. Ранги хам. Бұны ма бір хилома геным сабабы. Полнысы бір хил болышыны оқтырмейман. Мадыр атличация қылыш керек. Хиджобны полны бір хил болышы, унақы чырайлы көрінмейді. Шанчон, шынақа олдым. Mana qizlar, buni o'zimni remenim bilan kiydim. Remen o'zimniki. Menga yoqdi, juda ham normalni. Yumshoq materiali. Mana materiali juda ham zo'r. Tikilishlari, качественный tikilishlari mana. Hatto ketagini ko'rsatishim mumkin. Mana tegi ham качественный tikilgan, tikilishlari zo'r. Menga yoqdi juda ham qizlar. Sizlar ham olinglar mana ro'moli. Bu sharf emas ekan. Nima zakaz qilganim o'zimning esimda yo'q. Xullas mana bunaqa uch burchak ro'mol. Mana shunaqa ro'mol. Uch burchak. Sizlarga ham tavsiya qilaman. Shunaqa saytdan olishinglarni. Bitta qiz menga yozibdi. Sifamerveni narsalar yaxshi emas deb. Bilmayman, menga Sifamerve har doim yaxshi narsa jo'natadi. Balki men Amerikada bo'lganim uchunmi, buni bilmayman. Endi boshqa joylardan ham zakaz qilishsa kerak, именно Amerikani o'zidan. Lekin Modanisa, Sifamerve, Moda Selvim o'shalardan zakaz qilaman. Keladi. O'zimga yoqadi. Shu zakazlarimga 100 dollar pul ketdi. 104 dollar uyo-buyo. Free shipping bo'ldi. O'sha dostavkasi bесплатный bo'ldi. 50 dollardan oshiqcha narsa zakaz qilsangiz, bесплатный dostavka bo'ladi-da. Mana endi ro'molni uch burchak shaklda olib, oldini to'g'irlab olib, shapchikadan 1 cm orqaroqga qilib, ikki yonidan ignachalarni tiqib qo'yamiz. Qoshni uch burchak направлениесiga qaratib, o'sha tomonga qaratib tiqib qo'yish kerak bo'ladi. Mana qoshni domik tomoniga qaratib tiqilyapti. Keyin mana shunday qilib tortasizlar-da, ikki tomonidan tonog'ich yoki bo'lmasam zajimcha bilan o'tkazib olasizlar. Men tonog'ich bilan o'tkazdim, lekin bu variantga tonog'ich to'g'ri kelmaydi. Bu ro'molga juda ham nejni bo'lgani uchun tonog'ich ishlatganingiz ma'qul. Ro'molni yomon qilib qo'ymaydi. Har xil narsalari chiqarib, iplarini chiqazib. Endi orqaga o'tkazib, bog'lab olamiz. Ozgina yengillashtiramiz, bunday chiqarib. Chunki harakatdagi oson bo'ladi. Mahalli tennikini uzib tashlamadim bu ko'ylakni, просто kiyib shu ko'rsatmoqchi bo'ldim. Bu juda ham akkuratni variant bo'ladi. Mana ro'molni uch burchak shaklda oldik va ikki tomonidan ko'ylakka tonog'ich bilan qadab o'tkazib olamiz. Chunki ko'ylakdan sirpanib ketmaydi. Hozir ko'rasizlar rezultatini. Menga o'zimga juda ham yoqib qoldi. Nahadu kelib qoldi shunaqa ideya.
oson va elegantlik ko'rinadi, chiroyli ko'rinadi. Ro'molingiz bundan ham kattaroq bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'ladi yoki sal kattaroq qilib o'rash kerak. Men bu ro'molni ozgina kichikroq qilib olib qo'yman. Kattaroq qilib buklanganda yaxshi bo'ladi. Endi oldini bog'lab olamiz. Chiroyli qilib bitta xolasanglar, ikkita qilib o'rab bog'lab qo'ysanglar ham bo'ladi. Chiroyli chiqadi. Tepa qismidan o'sha boshni tepasidan obязательно igna o'tkazish shart, sirpanib ketmasligi uchun, yo'q yo'laga ketmasligi uchun. Mana ko'rib turganingizdek, mana uchburchak shaklini bir uchini olib kelib, zajim bilan o'tkazib, zajim yaxshi ushlaydi. To'nog'ichiga qaraganda o'shaning uchun zajim ishlatdim va bir tomonini aylantirib orqa boshni orqa qismida aylantirib ignacha bilan qistirib qo'yamiz. Shunaqa qilib bu obraz ham tayyor bo'ladi. Ikki tomonda obязательно ignachala qistirish kerak, chunki bo'lmasam ochilib ketadi. Mana shunda qilib mehmonchiliklarga ham chiroyli variant bo'ladi. Oddiygina va yaxshi. Faqat ro'molni sal uzunroq qilib olsanglar, orqalari ham yaxshi yopiladi. Men qayta olgim kelmadi, o'shaning uchun shunaqa ko'rsatib qo'ya qoldim. Mana zajim bilan bu ro'molni ham o'raymiz. Zajim bilan o'rash shart, chunki bu qalin ro'mol. Orqadan aylantirib bir uchini, bir uchi esa qoladi orqada. Xuddiki pokrivalcha yopinib olgandek variant bo'ladi, juda ham chiroyli bo'ladi orqalardan ko'rinishda ham. Va o'shani tepadan qilib olsanglar ham bo'ladi, agar neudobstva his qilsanglar yoki chiroyli bo'lib yurishni xohlasanglar undanda. Bu variant ham menga yoqadi, har doim shunaqa variantda yuraman. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Lyubochasiga bu sirpanib ketmaydigan ro'mol ekan, juda ham yaxshi va issiqqina ro'mol ekan. Mana qizlar bo'ldi. Bugungi videoyim yakuniga yetib qoldi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarimgacha ko'rishguncha xayrlashib qolaman.